Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Sherzod Otabekov YouTube platformasi orqali ko'rishmaganimizga ham ancha bo'lib ketdi. Instagramda direktda, Telegramda lichkada va Telegramdagi o'sha katta guruhimda okay, YouTube'da qachon vlog chiqadi? YouTube bizni sog'indik-ku, ya'ni vloglaringizni sog'indik, quvlab qoldi. Vloglar chiqarib turing deb yozib turgan kuzatuvchilarga mana xudo xolisa vlogimizni tayyorladik. Bugungi video Bugungi vlogim, xudo xolasa, Amerikada qanaqa uyda yashayman va bundan oldin qanaqa uyda yashaganman. Shu haqda sizlarga qisqacha ma'lumot berib, qisqacha obzorni ko'rsatib o'taman. Va video boshlashdan oldin sizlarga bir narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Bu videoni kech chiqayotganini sababi, ya'ni oradan 6 oy o'tib ketdi, ya'ni oxirgi marta video qo'yganim ham 6 oy bo'lib ketdi. Vaqt o'tishini qaranglar. Bu narsaga yetarlicha sabablar bor. Orada mani dangasaligim, erinchoqligim bo'ldi va yangi video chiqaraman degan paytda videoyimni yarmini tikla olmadim. Ya'ni olingan paytda iCloud'imdan o'chib ketib qoldi, uni qayta tiklash iloji bo'lmadi. Endi bu texnik nosozligiga kirdim bu vaziyatda va yana yaqin kunlarda yana o'zimdan motivatsiya topib, yana harakatni boshlayman deb videoni yarmini olib, bir-biriga uladim. Va videodagi bo'lgan holatlar bahor oyi hamda qish bahor oyi qanaqa bahor oyi? Bahor fasli hamda qish faslida olingan. Ya'ni videoni birinchi qismlari bahor faslida va yakunlovchi qismi qish faslida olingan. O'sha narsani to'g'ri tushunasizlarga umidvorman, to'g'ri qabul qilasizlarga umidvorman. Videoni shu tariqa boshlaymiz. Ani video tushunarsiz bo'lib qolmasin. Nima bahor edi, yukani o'tli yashil edi, keyin qor yog'di, nima bo'yotdi deb tushunmay qolmasligingiz uchun video boshlashdan oldin shu narsani tushuntirib o'tib ketyapman. Xudo xolisa chunki biz yangi uyga aprel oyida ko'chib o'tgan edik. Hozir уже 2023 yil kirib keldi va mana yanvar oyi tugayapti, fevral boshlanyapti уже. To'g'ri, bu video qo'yilgan paytda mana уже fevralga ham o'tgan bo'ladi. Fevralga o'tgan bo'ladi. Mayli, bo'lmasa ko'p gapirib o'tirmayman. Sizlarni zeriktirmagan holatda video roligimizni boshlaymiz va yana bir gap. Xudo xolasa, bu videoda zerikmaysizlar. Ketgan vaqtingizga achimisladigan umiddaman va albatta video oxirigacha ko'rayotgan vaqtingizga rozi bo'lasizlarga umiddaman. Bo'lmasa videoni boshlanishi 2022 yil aprel oyi yangi ko'chib o'tgan uyimizni tashqi hovlisidan boshlanadi. Bo'lmasa boshladik. Bom. Mana videoni boshlashdi. Mahallamizdan boshlaymiz. Mana bu bizning mahalla. Mana eshik ochib turibdi. Hozir ichkarida mehmonlar bor. Qo'shnimiz mana o'zbek, mana bu Prius hamda o'tgan hayvonni tutdi, qora hayvon. Mana o'sha bu bizani qo'shni hisoblanadi. O'sha insonlar sababli mana biz shu yoqqa ko'chib keldik. Ukam mashina qayda yetdi. Mashina qayda so'rgan vaqtda mashinamni deb qo'yganman polvonga. Haydovchi. Ancha tinch joyga ko'chdik. O'zimni oldingi joy ham tinch edi-yu, bu undan da yana tinchroq joy. Menga yoqdi. Hozir ichki daraxtlar barg solgan paytda hali juda chiroyli ko'rinishga ega bo'lib qoladi. Yon tarafni ko'rdinglar, endi sekin ichkariga kiramiz. Shaxsiy daraxtimiz ham bor desam-da. Bizar qo'limizda ekan. Fonus ham bor ekan. Bo'lishimiz kerak aslida. Bismillahirrohmanirrohim, sekin uyga kiramiz. Ukamlar ham oyoq kiyimiga. Ishini yopib qo'yilicha. Mana u yerimiz. Xudo xolasa, ikkinchi qavati ham bor. Mana hali bo'mbo'sh xona, hali hech narsa kirilmagan xonaning ichida. Mana. Ajoyib. Xonaning ichida oddiy hojatxona vannalari bor. Bu yerda kladovka. Kiyimlar, memorlar taxlab qo'ysa bo'ladigan joy. Ajoyib. Keyin mana shu oshxonaga o'tiladi. Oshxona bu yerda mana. Uy, bu yer ijaraga olinmoqda. Ijaraga olingan mana mikrovalnovkasi, gaz plitasi, xolodilnik hamda kir idish yuvadigan mashinasi bo'ladi. Kabinalar ikkita ekan. Umumiy narsalargacha bor ekan. Qoyil. Ajoyib. Tarera kina. Bu taraf. Qani achiq bu yer ekan.
Mana bu yerga kirmoshni qo'ysa bo'ladi. Agar kirmoshni sotib oladigan bo'lsak, kirmoshni hamda sushilkasini qo'yib qo'ysak bo'lar ekan bemalol. Bu garajga o'tiladigan yo'l. Mana bu garaj. Garaj ham bo'ladi, yaxshi. Mana umidga narsa taqlab qo'ysa bo'lar ekan. Garaj ham yoqdi o'zimga. Mana chiroqni o'chirib qo'yamiz. Qulaylik ancha keng. Mana masalliqlar ham istayli bo'lsa bo'ladi, gaz pishiraman deb. Gaz plitasi boshqacha ekan. Mana qiziydigan bor-ku. Shunaqa ekan. Mana bunaqasi yeri kavralan yumshoq qilingan. Bu ofis tomonidan qilib beriladi o'zi. Yumshoq qilin. Jakanga ko'chib kelishayotgan ekan, chamadonlar turibdi, aloqa bo'lmagan. Kamellari bor, tepasiga televizor qo'yib qo'ysa bo'ladi. İyi mana bizana kichkinagina balkonimiz. Ha. Mana Mamitga soyabonli narsalar qo'yib qo'yib, yoz paytida bu narsalar pishirsa bo'ladi, shashlik, pashlik deganda pishirishimiz mumkin. Yon atrofga o'rasida o'rmon. Yozda xudo xolasa juda ham bir chiroyli joy bo'lib qolar ekan. Kichkinagina balkonchamiz bor mana. Bemalol yozda toza havoda chiqib, yon atrofda tomosha qilib o'tiradigan havoga. Chunki yozda bilasizlar, baribir daraxtlar ham yashil bo'lganda chiroyli manzara hosil bo'ladi. Xo'p, hala. Urushdi, rezetkalar juda ko'p bo'lgan. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. Rezetkalar juda ham ko'p. Osh 2-chi qavatga ko'tarilib yurilchi biz. Ya bu yerda mana. Kechdimi? Tan tikib bor ekan. Chiroqni qo'ysak. İyi, mana bu yerda yana bitta dushova kabinkasi bilan bor ekan. Tema xotlarga chiqadi. Bu yerda yana bitta xona bor. O'sha bitta xonada o'tgan mana hamda ukam xonasi. Mana shiramgina xonamiz bor. Ha. Kamma medali futboldan olgan. Maktabida birinchi o'rinni olgan futbol jamoasi bilan ko'p to'lari. O'zi ham uyda bir 5-6 ta ko'p to'lsa kerak kamida. E, patriot O'zbekiston bayrog'i Amazon'dan zakaz qilgan edim. Mana bu yerda shkafchasi bor. Ikkita bo'ydoq paket kelgan edi. Mana joyim, mana mana. Ish stoli deydi bu. Davom etamiz. Biz sekin tepa ko'tarilamiz endi. İkinci etaj. Juda ham bir yumshoq maza qo'yib tovalarim yurib. Sekin chiroqlarni yoqilicha. Mana ikkinchi etajimiz. Bu yerda ham ko'zim tushgan narsa rezetkalar juda ham ko'p ekan mana. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. 7'de 7'de rezetke var ben. Kep buluşum da. Naş doz değil. Şimdi zeki bana. Bu konu ekranımız. Bu konu da ne? Kiyim. Koyduğun çoğalar buraya bana. Değil mi lan? Bunu bir adam da. Yan tarafı korun içi. Bir adam yine de çoğalar korunarken bir adam. Ben çıpaslı yiyken bu. Ketdik endi keyingi xonaga o'tamiz. Hozir mana nechta xonaga kirdik? Pastda bitta, yo'da yana bitta. 3 xonali ekan. 3 xonali uyga 3ta toilet vanna. Mana yana bitta. Mana oddiy telefonda vlog olamiz. Mana hali kamerada olmaganman shu paytgacha. Bu telefonni o'zidan normal ochilsa kerak kamida. Mana shunaqa Amerikada shunaqa bo'ladi, ochiladi. Joyib. Yo'qdi. Xo'sh, bu yerdan bitta kvazovka bo'lsa kerak. Bu yerda ham bor ekan yana. Kvazovka. Bu yerda nima ekan?
Magdalena oturduğun cevaplar. Isıttırın. Bu da bir de kladovka kıpkısı var. Benim o koptu cevaplar. Magdalena kadar oturduğun. Yani tepede görünüş. Bana bitti bana altı stokul mehman kutsa var diye cevap sorar ki hemen lüstran zor koyayım bunu. Acayip. Daha şuna kadar bana bitti. Kutu görünse gerek oynası var ya. Şuna kadar. Ulan şuna kadar bana uykal esliği yoktu mu? Bence uyuşu da hem yoktu. Ben Ahmet'ten bitti. Bir şey var idi. Otam kladofkaydı. Bootcamp diyeyim. Kuysa böyle benim onu. İyi bana kendisine var. Etken ki kendisine var. Bu da yani asosiy bazası bir adı. Ben açtı. Başkarladı. Hazır. Kona kararat yetmiş. Bu 72 kop koyulgen. Lekin uçurup koyulgen hazır. Uçurup da autoyu kop koyulgen. O zaman avtomatik tarzda kona kararatı uşa verildi. Bana bunu orkası den kurarken rezitken yine kuzumuştu. Demek bitti, ikide, üçte, ya da dörtte, beşte, altıste iken şu dozda past altıste, ama bunun sonra yetide iken. Gel başım biraz. Hoş, kondisyonerli havaları kattan düşerdi bize. Bu şeyden kursa tutsa bana. Kondisyonerli havaları kattan düşerdi bize. Bana bir oda var. Bana bir oda tip öyle de. Şöyle kondisyonerli bitti asosiy anakastan başkarladı. Hem de o kanalıge tarikatılıgın bana. Bir oda var, bitti. O şeyden havalı çıkardım. Nöbetçiden bir şey kondisyonerde yuvarladığın hava. Isıqda soğuk hava çıkarsa öyle böyledi, soğukta ısıq hava. Yani zimaliyet de kılıp işletse öyle böyledi. Tepede kadar ısıqra hava çıkarttılar. Koca salsa akın hava öyle için. Yani tepede var diyordu. Ulas, konalıge şuna kılıp benim olan hama konalar bir tane git. Isı imkanetige egemiz. Bana bir oda var. Bana bir oda ne? Hazır. Sen sonra hava çıkıp attı. Böyle bir oda var. Havan ağızı iştir attı. Ulan şuna kadar geldim bana. Gördüğüyle uyusluğa yakın olsa elbette. Bir de like basıp koysayla. Bana sizlere kanak uyuyu koçu otkarlığımız hakkında kısaca malumat veriyordum. Şimdi ben hazır. Bunda aldım kanak uyuyu yaşayacağımız. Görünüşü, şartçılara ait kanakı bugün. Kanakı makalada çoğalışken şu hafta kısaca video rolüküm var. Şu kanakı ulep gitmek için. O video rolükü kor bugünden ki benim olan yeni uyumuz hem de eski uyumuzu soruşturuş imkaneti buladı sizlere. Ve video akırıda uzun kudak olası. Yeni uyumuz hem de eski uyumuz anı. Plus ve minus tamallarını eti otama. Çünkü onda nakh novası deyem, joylaşuvu deyem, şart-şaroitlari ham bir-birdan tubdan farq qiladi. Albatta bunu farqlash ve solishtirish imkoniyati bo'ladi. Albatta har bitta insonning o'zini shaxsiy fikri bo'lganda, men o'zim ham shaxsiy fikrimni bildirib o'tiraman va videoni ko'rib olgandan keyin bu narsada yangi uy hamda eski uy qaysi biri sizlarga yoqqani haqida albatta sizlarda ham qisqacha fikr mulohazalar bo'lsa kerak. O'shani albatta kommentariyada yozib qoldirsanglar, bu javoblar men uchun qiziq bo'ladi. Bo'lmasa ko'p gapirib o'tirmayman, eski uyimizdagi olingan qisqacha video roliklarga o'tamiz. Mana hozir svetofordan keyingi ko'chaga qayilib ketaman. Shunday yonimizda mana Ahmedda ko'rinmayapti, mana Ahmedda Walmart magazini bor. Ko'p narsani shu yerdan xarid qilardik. Bemalol mashina yo'q paytda ham peshkom chiqsa bo'lardi. Shu narsa sotib olganim. Mana shunda yonida mahallamiz. Mahallamiz shu ko'rinishda edi mana. Bu uyimizning eng katta plusi shu katta ko'chaga yaqin supermarketlarga, magazinlarga ancha yaqin joyda joylashgan edi. Hozirgi yangi uyimiz esa bu narsalardan sal uzoqroqda. Har doim efirlarni Mashis parkga ko'rsatardim. Mashis park hali ham turibdi. Mana bu apartament 3 etajli, podvoli bilan hisoblaganda 3 etajli hisoblanadi. Biz o'rtadagi etajda, 1-chi etajda turardik. Mana hozir shu to'xtaylikmi? Mana ham O'zbek akaning mashinasi. O'zbek gerblari bilan Toshkent deb yozib qo'yildi. Mana hozir mashinadan tushdik. Eski uyimiz ana parkovkasi. Shu tarzda edi. Ko'pincha lekin parkovka
topilmaganda Sarvuzdor oyiga qo'shib ketib kelardi. Parkovka bir-bir muammo bo'lib turardi. Chunki bu yerda xonadon ko'p, lekin parkovkaga joy kam edi. Bo'lmasa nariga tarafda ham bor. Mana bu birinchi etaj bizning uyimiz edi. Hozir boshqa odamlar yashayapti. Bu video har xil paytlarda olinmoqda. O'shaning uchun e'tibor bermaysizlar. Hozir men biz o'sha yangi uyda anchadan beri yashab yuribmiz. Hozir bu videoni shunchaki eski videoga ulab qo'yibman. Mana orqa taraf. Orqa tarafda ham parkovkalar bor edi. Ko'pincha parkovka u mana anda turgan oq mashinaning yoniga, o'sha tarafiga qo'yardim. Mana mahallamiz shu ko'rinishda edi. 12:00 Colony West Drive'da yashardik. Pasta laundry bor edi, laundry edi, pulli. Kiyimlarimizni yuvish pulli edi. Mana. Yerlari lekin toza turardi. Mana ikki xonali uyimiz. Shunaqa ko'rinishga ega edi. Mana ko'chadan kiraverish. Hamda bu yerda balkon bo'lardi. Balkondan ham kirsa bo'lardi, bu. Ko'cha eshigi bu yerda edi. Xo'sh, kirib-chiqishimiz ana ovqatlanadigan joyimiz shu yerda edi. Birinchi etaj edi. Atolog juda ham past bo'ladi, biladi. Mana bemalol qo'lim ham yetadi. Mana oshxona. Hammasini tozalab, ochib ko'rsatib ketamiz. Har doim shunaqa ketardi, mana. Ochib tozalab qo'ydik. Mana uyida o'zim mikrovlnovkasi, xolodilnigi, idish yuvadigani, gazi bo'ladi. Hamda mana bu yerda konditsioner ham bo'ladi. Konditsionerni boshqaradigan apparati. Havo mana bunaqa joydan chiqadi mana. Yozda sovutadi, qishda isitadi. Mana hozir issiq havo chiqyapti, chunki ko'cha salqin. Xo'p, mana oshxonamiz shunaqa edi. Xo'sh. Hojatxona, tualet xonasi. Mana bu bizning uy edi, mana xonam, mana karavotim shu yerda turardi. Bizning shkafimiz edi mana bu. Ko'rishingiz mumkin, mana 1,5 yilcha shu uyda turdim, shu uyda yashadim. Uyimdagilar bilan. Yana ikkinchi xonasi mana. İkinci xona bu yerda. Ko'cha ko'rinadi. Xullas mana ikki xona uyga hisoblanadi. Ya'ni ovqatlanib o'tiradigan joy xona hisoblanmaydi. Bu yerda yotoqxonasi, ya'ni inson yotib uxlaydigan joy xona hisoblanadi, ya'ni o'sha bo'yicha hisoblanadi, ya'ni ikki xona. O'zi aslida masalan uch xonaga kirgizsa bo'ladi, va aytilik. Uch xona desa ham bo'ladi. 2,5 ta desa ham bo'ladi. Shunaqa mana $1000 to'lardi oyiga bu uyga. Mashinada mayda chuda narsalarni olib ketaman. FedEx'dan mashina zakaz qilganman. Olib kelganman to'g'ri. FedEx'dagi bitta bo'sh trakini, bitta bo'sh mashinani deb turib ko'chaman deganimda, hop deb berishdim. Mana ko'rdinglar. Amerikadagi eng ko'zga ko'rinadigan narsasi rezetkalar hisoblanadi. Oshxonaning o'zida bitta, ikkita, uchta rezetka, to'rtta rezetka. To'rtta rezetka oshxonaning o'zida. Rezetkada umuman muammo yo'q bo'ladi. Rasa rezetka qo'yishadi. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Bitta qiziq tomonini aytib o'taman. Bu yerdan shundoq kirasizlar, lekin u ko'chaga chiqish uchun esa zinadan tushish kerak. Ya'ni apartament mana bunaqa joylashgan. Ya'ni bu yotoq pastli, bu yotoq balandli. U yo tomonga chiqish uchun pastga tushib chiqish kerak bo'ladi. Shunaqa gapni mana mahallamizni ko'rsatib o'tdim. Endi hozir hozirgi yangi uyimizgacha qancha masofaligini ko'rsatib o'taman. Video davomida o'zingizlar ko'rib olasizlar. U uyimiz bu uydan farqliroq ichkariroqda joylashgan, ya'ni ichkari ko'chalarda. Shu bu taraflama bu uyimiz plus edi. Shundan birinchi etaj uyimiz edi. Buni pastda yana bitta xonadon bor. Bizning tepa pastimizda laundromat bor edi, ya'ni kiyim yuvadigan joy, pulli edi. Ikkinchi etaj. Bu
yurtdan qaraganda 2-chi etajga o'xshaydi. Nariy tarafdan qarasanglar 3 etajli anaqa apartamentga o'xshaydi. Shunaqa o'zi Pittsburg baland pastliklardan iborat bo'lganligi uchun ham shunaqa ajoyibotlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda ham balandlik. Shu balandlikning orqasida esa Walmart supermarketi. Shunaqa bo'lmasa qani biz sekin hozir yangi uyga qarab yo'l olamiz. Unaqa uzoq emas. Taxminan 12-13 daqiqa. Qani ketdi uyga. Bir qiziqarli ma'lumot, o'sha oq mashinani ko'rsatdim-ku O'zbek akaniki deb. Shunda bizning tepamizda yashardi. O'sha oq FedEx'da ishlaydi. Qo'shnimiz. Qo'shnimiz FedEx'da ishlayotgan edi. Endi hozirgi yangi ko'chib borgan joyini ham qo'shnim, ikkita qo'shnim bor. Kelalik ham FedEx'da ishlaydi. Hozirgi paytda FedEx'da 6 ta O'zbek bo'lib ishlayapmiz. FedEx O'zbeklarga egalayotgan edi. Yaqin mana hozir sekin mahallamdan chiqib ketaman. Endi o'sha yangi uyga sal azgin tezlashtirilgan kadrni ko'rsatib boraman. Video cho'zilib ketishi mumkin. Ko'ringlar. Qanchalik ichkarida joylashganligini hozir o'zingizlar video davomida ko'rib olasizlar. Mana shu uyimdan, ya'ni eski uydan bu yoqqa kelgunimizcha deyarli 6 minut bo'pti. Endi bu yoqqa ichkariga kirguncha ham yana deyarli bir 4 daqiqa o'tsa, demak 10 minutda eski uydan yangi uygacha bo'lgan masofa. Shunaqa ekan. Mana mahalla ancha ichkarida. Magazinlarga chiqish albatta mashina kerak bo'ladi. Shu minus tarafi. To'g'ri, xudoga shukr, bizda bu narsa minus bilinmaydi, sababi bizda mashina bor. Lekin agar mashinasi yo'l, piyoda yashashi ancha qiyin bo'ladi. Har bitta uyga hech bo'lmaganda bitta dona mashina kerak bo'ladi. O'zi umuman Amerikada men yashaydigan joy, ya'ni Pennsylvania shtatida mashinasiz ishni bitirish, u joyga borish juda qiyin. Chunki bu yerda transport avtobuslar bunaqa joylarda yurmaydi. Masalan, New Yorkda shuni teskarisi bo'lishi mumkin. Ya'ni transport bilan bemalol ishni bitirib, mashinada yurish muammo yo'q. A bu yerda naberot mashinada ko'proq yuriladi. Qatqadir bormoqchi bo'lsa, albatta mashina kerak bo'ladi. Mana hozir ichkariga kirib boramiz. Ichkariga ichkarisida joylashgan. Yani kimgadir bu minus, kimgadir plus uchun. Biz uchun lekin baribir ancha ichkarida joylashgan, baribir ozgina noqulaylik tug'diradi baribir. Lekin hozir yashayotgan uyimiz, xudoga shukr, yoqadi menga. Hozir to'xtab olganimizdan keyin bemalol suhbat davom ettiramiz. Mana bir-biriga o'xshash uylar boshlandi. Uylar bir-biriga o'xshash. Mana bu birinchi uy, bu mana mashi uylarni ofisi hisoblanadi. Agarda shunaqa joydan sizlar ham rentga uy olmoqchi bo'lsangizlar, o'sha 401 ga, ya'ni 401 adresga murojaat qilib, o'zingizlarga masalan agar bo'sh joy bo'lsa, men mana shu yerdan rentga olsangizlar bo'ladi. Bu yerda o'zbeklar ko'p. Men bilganim, mana bu yerda 423 ta o'zbekka turadi FedEx ishlaydilar va o'zimizni qo'shni Javlonaga borlar. Ular ham FedEx'da ishlaydi hozirda. Mana hozir qancha ichkariga kirib kelgani muzeyni hisoblanglar, bu ichkarimi yoki yo'qmi, albatta o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Mana o'zimizni ko'chaga qayildim. Mana Honda Civic turibdi, bizani uy o'shandan ham bilib olsa bo'ladi.
O bana ana qora mashina turgan, bu Jo'lon aka, bizani o'sha qo'shni ikkita uy berdi, mana bizani uy. 502. Kelaverasizlar. Mana yangi uyi hamda eski uyi qisqacha videolarini ko'rdinglar. Endi plus minuslarga keladigan bo'lsak, eski uyimiz kichkinaroq, samuzli, ya'ni hojatxona, vannasi bitta dona, ikki xonali uy edi. Shunga yarasha narxi ham arzon edi. Mana bu hozirgi yangi uyimiz 3 xona, 3ta tualet vannasi, ya'ni bitta dushovoy kabinkali, qolgan ikkitasi vannaligi. Video davomida adashmasam ko'rsatib o'tdim. Narxnomasi eski uyga qaraganda qimmatroq, ya'ni hisoblab chiqadigan bo'lsam 2.5 barobar qimmatroq ekan bu yangi uyimiz. Lekin buni plus tomoni o'zining garaji bor, uyi ichi keng, orqa tomonida balkoni bor, ya'ni ochiq havoda o'tirib, narsalar pishirish imkoniyati bor. O'sha qo'ra qo'yib qo'yib, yoki o'sha grill pishiradigan narsalarni qo'yib qo'yib, yozda oila davrasida o'sha yerga stol qo'yib, tabiat qo'ynida o'tirish imkoniyati bor. Mana bu uyimizni ham alohida o'zini, ya'ni shu mahallaga tegishli bo'lgan GM, ya'ni shug'ullanadigan zali hamda basseynlari bor. Hali o'zim bir marta ham borib ko'rmadim, lekin bor deyishyapti. Lekin o'zim hali bir marta ham bormadim. Eski uyda bor edi. Tekin zali hamda basseyni bor edi. O'tib bir necha bor cho'milganman. Bu narsani Instagram hamda TikToklarimda ko'rsatgan edim. Bu yerda ham bor deyishyapti. Endi bu narsa bir taraflama teng ekan. O'zi ofisdagi insonlar o'sha insonlarga qulaylik yaratish maqsadida mana shunaqa har bitta kompaniya o'ziga bitta zal hamda basseyn qurdirib oladi. Bu ham bitta kompaniya hisoblanadi. Chunki bundoq qarasanglar, har bitta uy ulanib ketgan. Bu townhouse hisoblanadi, ya'ni ulanib ketgan. Mana bizlarning uyimiz bo'lsa, mana ham keyingisi bu keyingi qo'shniniki o'sha. Bu alohida. Lekin bu qo'shilib turgani uchun townhouse hisoblanadi. Agar alohida uy bo'lganda, u single house bo'ladi. O'z nomi bilan ham aytib turadi, single house. Uy narxnavosi bo'yicha bot qimmat. Ya'ni yangi uyimiz qimmat, eski uyimiz arzon. Bu borada eski uy yutib chiqadi. Eski uyimiz $995, ya'ni $1000 edi bir oylik ijara haqqi. Buni bir oylik ijara haqqi boya aytib o'tdim, 2.5 barobar ko'proq. Bu degani 2.5000 atrofida keladi. Endi qolgani o'sha suvi hamda sveti qanchalik ishlatishimizga bog'liq. 2.5-2600, ba'zi paytlarda 2400 bo'lib qolishi mumkin. Narxnomasi shunaqa, lekin katta oila uchun menimcha bo'ladi. Sababi adam, oyim, akam, ukam bor, kenayim hamda ikkita jiyanim. Oilamiz kattalashgani sababli yangi uyga ko'chib o'tishga to'g'ri keldi va ko'chdik. Lekin bu yoqyapti menga. Har holda o'zining garaji bor i o'sha bo'sh vaqtimizda ishdan vaqtli kelib qolgan paytimda orqa tomonda ko'p marta narsa pishiraman. Bu narsani o'sha agar kim Instagramimga, Telegramimga obuna bo'lganlar bo'lsa, o'sha yerda bir-bir ko'rsatib turaman. Uy narxi bo'yicha eski uy yutadi bu. Eski uy arzonroq. Uy joylashuvi bo'yicha ham eski uy yutadi. Sababi ko'chaga yaqinroq, ya'ni ko'chaga chiqib magazinlarga borish qulayroq. Bu yangi uy yutug'i menga ichidagi dizayni, o'sha zinalari, ikkinchi qavati, shinamgina uydi, unaqa katta emasdi uy, lekin ichiga kirsa keng. Odam yayrab yashaydigan uy. O'sha keyin eski uyda ham bor edi, yerdagi kavralar yumshoqqina. Bu ikkalasini ham plusiga kirib ketadi. Va yangi uyimizni yana bitta yutug'i mahalla ichkari joyda joylashganligi sababli juda ham tinch joy. Juda tinch joy. Va masalan, mashinani o'chirib qo'yadigan bo'lsa, mahalladagi hech qanaqa shovqin yo'qligini o'zingizlar hozir eshitib guvohi bo'lasizlar. Shamol bo'ldi. Shamol qanchalik sizga eshitiladi bilmadim. Lekin ko'cha sovuq ekan. Quyosh chiqib turibdi, lekin salqin havosi bor. Mana mazza qilib ko'chada sayr qiladigan havo. Naqadar sokinlik, to'g'rimi? Bu taraflama albatta yangi uyimiz yutadi. Shunaqa, xo'sh, sizlarga qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Yangi uy
qimmatroq, lekin sokin, tinch joyda joylashgan. Yoki eski uy arzonroq, lekin shart-sharoiti sal o'shanga yarasha kamroq. Qaysi biri? Albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Fikringiz men uchun qiziq. Masalan, menga o'zimga tanlov imkoniyati berilsa, albatta yangi uy tanlagan bo'lardim. Chunki bilmadim, yangi uy menga hozirgi paytda yoqyapti. O'zining garaji bor. Joylashuvi ham albatta yoqadi. To'g'ri, eski uyi ham, eski uyi qumsiydigan narsalari bor. Mayli, endi o'tdi ham yashadik-ku. Yangi uyga o'tdik mana. Oilamiz kengaydi endi mana. Xudo xolisa. Hammasi yaxshi, yomon emas. Keyin highwayga, menimcha highwayga, ya'ni katta trassaga chiqish ikkalasidan deyarli bir xil. Bir xil vaqt oladi menimcha. O'zi ko'rdinglar, yangi uy bilan eski uyi orasidagi masofa ja unaqa uzoq emas. Keyin sizlarga mana shunaqa joylardan rentga olishni bitta plus tomonini aytaman. Agarda uyingizda nimadir buzilib qoladigan bo'lsa, ya'ni uy ichida gaz o'zida bo'ladi, mikrovalnovka o'zida bo'ladi, xolodilnik o'zida bo'ladi, dishvosher o'zida bo'ladi. Yutuq tomon agarda buzilib qoladigan bo'lsa, ofis tomonidan ishchilari kelib almashtirib berishadi. Biz bu yangi uyga ko'chayotganimizda birinchi muammoga duch kelganimiz bu xolodilnik yaxshi ishlamadi, ya'ni muzlatgich yaxshi sovutmadi, yoki bir xil payt juda ham qattiq sovutibordi. Ular regulirovkasi buzilganmi, yaxshi ishlamadi xolodilnik. Va ofisga yetganimizda bizaga 1-2 marta kelib to'g'irlab ketdi, lekin u buzilishda davom etardi va shundan keyin ofis 3-chi marta chaqirganimizda kelib, muzlatgichni xolodilnikimizni almashtirib ketishdi. Ya'ni kattarog'iga almashtirib ketishdi. Qoyil shunaqa xizmatlarini ichiga oladi. Masalan, qishda qorlarni tozalab berishadi, yozda binomiddagi o'tlarni chiroyli qilib o'rib ketishadi, har doim orqa tomonda ham o'tdi joyimiz bor, yashirib o'tdi, har doim o'rib ketishadi va masalan, bami ko'chalarni tozalab yuradigan o'zining ofisi odamlari bor. Bu taraflama albatta yaxshi. O'shaning uchun ham bunday qarasanglar, ko'chada hech qanaqangi bir musor anaqalarni ko'rmaysizlar, top-toza. Hozir endi mana bu tuzlanish evaziga bir oqarib turibdi. Qor yog'gan edi. Azgina sapqin tushib qoldi. Shunaqa qo'ldan kelgancha ikkita uyni ko'rsatib berishga harakat qildim va mana bizlarni ixchamgina, shinamgina yangi uyimizni ko'rsatib o'tdim. Xo'sh, sizlarga qaysi biri yoqdi? Eskisi yoki yangisi? Va yoqqan bo'lsa nimasi yoqdi? Albatta o'z fikringizni qoldiringlar. Lekin ko'p keladigan savollardan bittasi, nimaga o'zingizlar uy sotib olmaysizlar deyishadi. Bu yerda Amerikada uy sotib olish sal azgina bosh og'riq. Birinchi o'rinda o'zi qimmatligi o'zi yetarlicha muammo, chunki uylarni narxi masalan taxtadan bo'lgani bilan 300-400 mingdan boshlanadi. Bu narsa to'g'risi. Chunki ko'tarmaydi. Qaytamiga mana bunaqa oyma-oy to'lab yurib rentga turgan yaxshi. Bu yerda deyarli o'zi amerikanslarmi yonimizda mana mana amerikans qo'shni, bular ham rentga turadi. Bu narsa juda yaxshi rivojlangan Amerikaning, ya'ni ijaraga turish bu eng rivojlangan narsalardan bittasi hisoblanadi. Shu ishonchdan mana shu yildan beri yashasak ham uy sotib olmaganmiz. Bizga shunisi qulay. Balki kelajakda uy sotib olish variantini ham ko'rib chiqarmiz. Lekin hozirda biz shu uydamiz. Mana Pensilvaniya shtati, Pittsburg shahri, Moon Township kichkinagina shaharchasidamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa bundan keyingi video roligimiz ya'ni men vakeshinga borganim, sayohatga chiqqanim Colorado shtatida qorli o'lkaga borib, tog'da sayr qilib, 5 yil uchganligim haqida vlog bo'ladi. U ancha kattaroq video bo'ladi, xudo xolasa. Like'lar bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar, YouTube'ga qaytib olishim yanada oson bo'lardi. Bundan oldingi videoyimni qarasam 6 oydan qo'ygan ekanman. O'zim ham to'g'risi g'alati bo'lib ketdim. Shuncha vaqt tez o'tib ketibdi. Xudo xolasa, agar shu videoyimni yaxshi kutib olsanglar, inshaalloh nasib qilsa YouTube'ga tez qaytib olib videolar ketma-ketligini bir-biriga ulab ketaman. Masalan, bu videoyim yaxshi ko'rib olingandan keyin men ungacha o'sha olingan video ustida ishlab montajini tayyorlab qo'yaman, ya'ni YouTube'ga joylashga tayyorlab qo'ysam. Tillarim ham aylanmay qolyapti. Videoda gapirmayotganimga anchadan beri. Xullas. Nima deyotdim o'zi? Bu videoni ko'rib, kommentariya yozib, like bosguningizgacha, xudo xolasa, men yangi videoni ustida ishlab, ya'ni montajini tayyorlab, YouTube'ga qo'yishga tayyor qilib qo'yaman.
bu videoyu yaxshi kutib olingandan keyin u videoni sekin qo'yib yuboraman. Undan keyingi mavzularim ham tayyor, undan keyin yana bitta videoyim ham tayyor bo'lgan uje. Ya'ni ketma-ketlik ulab ketmoqchiman. Ya'ni bu yog'iga doimiylikni yo'lga qo'ymoqchiman. Masalan, o'zim ko'ryapman, 6 oydan keyin qo'yibman, bir xil payt 2 oylardan keyin qo'yganman, 1 oydan keyin qo'yganman. Stabillik yo'q-da. Shu stabillikni yo'lga qo'yib olishim kerak. Bu narsa uchun sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sizlardan like, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. O'zingizlarni Amerikaga qiziqadigan tanishingiz, do'stingiz bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'yinglar va obuna bo'lib qo'ying deb maslahat berib qo'yinglar. Xudo xolisa, men video ketma-ketligini, ya'ni stabillikni yo'lga qo'yib olsam, bundan-da qiziqroq videolarni albatta chiqarishni boshlayman. Va nimalar haqida videolar qilishimni xohlaysizlar? Albatta o'z fikringizni yozib qoldiringlar, sizlarning fikringizlar. Men uchun juda ham muhim. Bu ham obunachilarni fikridan kelib chiqib, bu ish ushbu videoni qo'yman. O'zi uy haqida video qilish umuman xayolimda bo'lmagan edi. O'sha kommentariyada, izohlarda uyingiz haqida video qiling deb ko'p marta yozilganda, efirlarimda ham ko'p marta shu so'raldi. Ushbu videoni qilishga to'g'ri keldi. Albatta, men sizlar uchun kontent qo'yaman va albatta fikringiz men uchun qiziq. Masalan, sizlarga izohingizga javob qaytara olmagan bo'lsam ham, lekin o'qiyman. Albatta o'qiyman. O'shaning uchun fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlar bilan Sherzod Otabekov bo'ldi. Xudo xolasa, tez oyda emas, tez kunlarda yana ko'rishamiz deydi. Qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat. Mendan uzoqlashmasdan, ya'ni atpisga qo'rmaganlarga kattakon rahmat. Biz yana xudo xolasa qaytdik. Let it go, let it go. Hey, you have nerve. Yeah, yeah, you have nerve. Yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.